assalomu alaykum aziz kanalim obunachilari bugun yana bitta suyunchili xabarimiz bor va bitta noxush xabarimiz bor hozir suyunchili xabardan boshlayman xabaringlar bor quyon boqish biznesini boshlaganmiz <laughs> bu yoqda erkak quyonlarimiz bu yerda ikkita urg'och quyonimiz bor bu yog'da faqat ona quyonlarimiz bor mana mana bu quyonchamiz oltita bolalargandi 5 beshtasi qoldi bittasi 33 ga 34 o'ttiz kunlik bo'lganda nobud bo'lib qoldi qorni ishib mana bittasi mana qolgan 4 talasi va enasi va ikkinchi bo'lib bolalagan quyonimiz mana bu quyonimiz suv ichyapti b quyonimiz ikkinchi marta ikkinchi tuqqan quyonimiz oltita tug'ib ikkitasini yeb qo'ydi to'rttasi qoldi va hozirda mana uchtasi turibdi bugun bittasi nobud bo'lib qolibdi va 5 oktyabr sanasida mana bu quyonimiz bolalagan mana ochib ko'rsatsam mana bu yerda ikkita işte bolasi birinchi tuqqan quyonimiz bu yerda ikkinchi tuqqan quyonimiz olsa tuqqan mana yani 3 ta qoldi bolasi bu yerda esa shu 5 oktyabr sanasida o'n bittamikan to'qqin endi men aniq bilmayapman birinchi marta boqishim tagida jigarga o'xshagan narsalar tushib qolgan ekan shu bolasini yeb qo'yibdi deb o'ylayapman uchtasini mana bu yerda mana sakkizta bolasi bor mana ko'rayotgan bo'lsanglar sakkizta bolasi lekin xudoga shukur bularga hali tekkani yo'q lekin bir ikkitasi nimjon shu o'lib qolishidan qo'rqib turibman va mana bugun yettinchi oktyabr sanasida mana bu qulog'i ola bulaq quyonimiz eshiklarda bo'lsa bu quyonimiz kasal bo'lgan edi qulog'ini yara bo'lgan edi ukol qilgan edik o'shaning uchun qora quloqlari oq bo'lib qolgan tuklari bir tur to'kilgan va bu quyonimiz mana nima deydi tuqqandan keyin mana bu ye bor Uni ham sherigi bor edi yonida hiслоsini bilmay qoldik bugun tuqqan ekan mana u pastda ikkita jigarga o'xshagan narsa turibdi bu ham yeb qo'yganmi yoki tuqqanda ichida shunaqa nobut bo'lgani ham bo'ladimi xullas mana bu quyonchig'imiz ham mana 8 ta bolachasini dunyoga keltiribdi bugun ertalab qaraganimda o'zini tukunini yurish to'niga bu quyonimiz sherigini tukini yurayotgan edi hayron bo'ldim bu tug'adigan quyonmi yo shunchaki nima deydi sherigini yomon ko'ryaptimi dedim lekin bu quyonni qachon qochirganim to'g'risi esimda yo'q chunki ish bilan bo'lib bilmay qolyapman shu beshinchida qochirganimni aniq bilardim yigirma sakkizinchida qochirganim aniq bilardim birinchi tuqqan qo'yonimiz ham qachon qochganini bilmay qolganmiz lekin bugun ertalab chiqqanda hamma yoq tuki bo'lib yotgan ekan e'tibor bersam o'zini emas sherigini tukuni yulayotgan ekan hayron bo'ldim bu yomon ko'ryapti shekilli yoki tug'adimi desam qornini ushlab ko'rsam tug'adiganga o'xshamadi qornida hech nima sezilmadi ko'kraklari sezildi xolos qo'limga hech nima sezilmadi yo'q bu tug'maydi ekan keyin o'zi ham uncha ham semiz edi og'ir oh, hammas edi unchalik shu sababli bu tug'mas ekan shunchaki sherinni ko'rolmayakan deb o'ylagandim lekin xato mana quyonchamiz hozirgina yarim soat oldin bolalarda bolasini mana joylab qo'yib somonga yotgizgana ham qo'rqyapman chunki somon, somon ham yerlarga to'kilib bitta bitta tugab ketyapti ham somonni yeyman deb bolasini yeb qo'ymasin deb somonga qo'ymayapman hozir ha, yana video olgungacha shunchaki sharoit qilib qo'ydim mana bu reshetkadan olish uchun tashqariga narigi reshotkaga tug'ib qo'ygan ekan hozircha bu vaqtincha mana 8-də sakkizta quyonchamiz yettinchi oktyabr sanasida tug'ildi bular <laughs> ko'payib ketsa ham to'g'risi vahima bo'lib ketarkansiz mana har <laughs> bitta quyon <laughs> bittadan katagida faqat ona quyonlarimiz bu yerda birinchi tuqqan o'ninchi avgust sanasida tuqqan quyonimiz bu yerdagi quyonimiz mana 3-də uchta qolgan 29 to'qqizinchi oktyabr sanasida yo'g'i yigirma to'qqizinchi sentyabr sanasida tug'ildi mana bu sakkiztamiz beshinchi oktyabrda tug'ildi va bugun mana yettinchi oktyabrda mana yana sakkizta quyonimiz tug'ildi mana общий quyonlarimiz mana tashqaridan ko'rinishi iloyim ko'z tegmasin yaxshi xudoga shukur birinchilari judayam oz tuqqan mana bu quyonimiz oltitagina tug'ib lekin yaxshi qarayotgandi bittasi nimagadir o'lib qoldi mana bu qonimiz esa bolasiga qaramayapti mana yopib qo'yganmiz Korobkaga solib qo'ygan edim o'zlarini nima deydi chiqargan axlatiga o'zlari ho'l bo'lib ketib bittasi o'lib qopti. Korobkada bo'lgani uchun joy torlik qilgan o'sha uchun korobkadan chiqarib qo'ydim va mana hozir 3 uchtasi tirik o'zi bittasi judayam nimjon edi onasini majburlab emazayotganimda ham u bittasi emolmayotgan edi va o'sha quyonchamiz hozirda nobud bo'lib qopti. mana bu yerda salafanga chop qo'ygan edim tashlab yuboraman deb mana bu quyonchamiz mana jo'ngak bo'lib qotib qopti. o'zi bitta shu quyonchamiz nimjon edi ko'rinishi ham g'alatiroq rangi g'alatiroq edi o'zi hamma quyonimiz oppoq lekin bu nimagadir ko'zimga kulrangga o'xshab ko'rinayotgan edi lekin mana quyonimiz uzoqqa bormabdi emizayotganimda ham bolalarini emmayotgan edi tuzu quruq eplab emolmayotgan edi shu nozikligidan slabiyligidan emolmayotgan ekan va bu quyonimizni umri uzoqqa bormadi xullas bitta suyunchli bitta noxush xabarimiz shu iloyim quyonlarimiz yaxshi katta bo'lsin onalariga insof bersin yaxshi qarasin sakkizta buyoqda sakkizta buyoqda xudo xohlasa buyogda ikki oylik bo'lib qoldi beshta quyonimiz bunimiz esa bir, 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 bir haftalik bo'ldi azizlar kanalimizni kuzatib boringlar quyon biznesimizdagi yangiliklar quyonlarimizni tug'ishi ko'payishi bolalarga qanday qarashi hammasi haqida ma'lumot berib turamiz mana ko'rib turibsizlar enasi qizg'onib chiqyapti hozir kelib qo'ymasin deb qo'rqib turibman nimanidir buni tagiga karobka solib qo'ygandim botmasin deb vaqtinchalik shu karobkani yeyaptimi nimadir qilyapti hozir enasini olib qo'yamiz azizlar kanalimizni kuzatib boringlar video yoqqan bo'lsa bitta layk like tugmasini bosib qo'yasiz degan